Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост, ikki мост прицеп imiz tayyor bo'ldi. Adres Samarqand Jomboyda. Mana фаркоп lar ham bor. Kimda kim прицеп ga запчасть lari kerak bo'lsa, o'zida прицеп bo'lsa, запчасть lar ham bor mana. Bir мост, ikki мост прицеп imiz tayyor bo'ldi. Bugungi число ni aytib o'tadigan bo'lsam, 6-may. Bugun bir oy фаркоп i bonus qilmoqchiman. Avval unaqa bo'lmagan man kanalimda. Bir oy фаркоп bonus qilamiz. Фаркоп nima? Mashinani ko'tiga taqadigan narsa, mana shular фаркоп deb aytiladi. Bu прицеп imiz размер iga kelsak, 1.50 ga 2.50, bir мост i. Mana taglari буровой труба, буровой труба yaxshi рессор lardan qo'yilgan, 1 tonna, 1,5 tonna ko'taradi. Buni narxi 11,5 million so'm, фаркоп i ichida bonus bo'lganda. Mana прицеп imizga kelsak, 1.40 ga 2.70, 14 Lasetti balon, buning ham taglari mana Буровой труба, рессор bor. Taglari pol, pol ustidan лист bosilgan. Xohlasangiz mol, qo'y tashlasangiz ham bo'ladi. Kiyim kechak, tarvuz, qovun, shu narsalarga ham ketaveradi. Buni narxi 14 million so'm, фаркоп i bonus. Buni размер iga kelsak, 1.50 ga 2.50, bir мост i, bu ham буровой Труба, mana taglari 76lik буровой труба yaxshi рессор lardan qo'yganmiz. Oldida mana bunaqa nimalari bor. Buni mana shu turishi 10,5 million so'm, фаркоп i bonus. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Adres Samarqand Jomboyda. Bu 1.50 ga 3 metr, Lasetti 15 lik balon. Uni ham taglari baquvvat qilib yasalgan. Решётка si olinib qo'yiladi. Bortini balandligi 50 santi. Buning ham фаркоп bonus 15 million so'm. Mana shu turishi. 1,5 ga 2,5, ikki мост li. Mana mebel tashiyman deganlardan shunaqa qilib taxlab berdik. Buning ham фаркоп bonus 12,5 million so'm, фаркоп ichida. Mana oldi tomonlari 12,5 million so'm, фаркоп ichida. Bonus bo'lyapti-da фаркоп i. Yana bitta прицеп imizga kelsak, 1.20 ga 1.80, Matiz, Damas, Tiko mashinalariga taqsangiz bo'ladi. Решётка si olinib qo'yiladigan. Mana shu turishi 8,5 million, фаркоп i bonus. Mana shu ko'rib turganlaringiz фаркоп bonus. Yana boshqacha прицеп заказ qiladigan bo'lsangizlar, фаркоп ini bonus qilganmiz bir oy. Mana. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa bor. Adres Samarqand Jomboyda. 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz ham bor. Kelib olib ketaman desangizlar ham bo'ladi. Mana shu narsasi фаркоп. Shuni bonus qilyapmiz. Mana. Фаркоп bonus bo'lyapti.